Moy bechtimiz tanlarning boshlovchisi Alixon Umarov, vijdoning bormi seni? Nega yangdaysa odamlar? Bizlar senga ishonadigan edik. Bizlar o'zi oddiy oilamiz. Dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. To'rtta farzandim bor. Bizlar shunday umid bilan olgan edik. Bizlarda nomer chiqqan bo'lsa, nima uchun oldingiz bizlarni? Xalq aldanib o'tiraveramendi. Qana bu yerda haqiqat. Nomerimiz chiqmagan bo'lsa-da, zaylug' edi. Ha, chiqmadi deb o'tiraverar edik. Lekin aytildi, axir ikki marta aytildi. Shunga ishonmay qoldik bu kompaniyaga da. Moy besh telefon olmadim. Yangi raqam D768-58. D768-58. Xo'sh, tezroq raqamlarni chiqarishingizni iltimos qilaman. Boshlab ko'rsatar ekanman. D767-85. D767-85. Ajir raqamni to'g'ri tanlashingizni va demak, ko'rsatishingizni iltimos qilamiz. D767-85. Xo'sh. Jizzax viloyati.